Eng yaqin oshnalar ikki xil bo'ladi, bilasizlarmi? Bittasi oq bo'ladi, bittasi oqmasroq bo'ladi, bittasi уже 20 ga kirib kim bo'ladi, qayerga o'qiydi, qayerda ishlaydi, hal qilib bo'lgan, ikkinchisi серьезный qarab, kosmonavt bo'lmoqchiman deydi, 20 ga kirganda уже. Man bittasini qiziqishlari man tinch joylarda yaxshi ko'radi, iloji boricha shovqin bo'lmasa. Ikkinchisiga tepib qo'ysangiz, Afrikaga chiqib olib yo'lbars ovlayman qilib qoladi. Mana shu bitta mashinani oldida rasmga tushsa ham kolonkada qo'shadi, baland qilib qo'yib turib tushadigan bola bor haligi, eshitiladi deb o'ylab. Bittasi iPhone ishlatadi, ikkinchisi iPhone X ishlatadi, bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Man misol qanday qilib kechqurun 1da telefon qilib turib yig'lamsirab, "Ha, nima yig'layapsan siz?" "Oshna, seni o'limingni tasavvur qilib yuboribman. Umring uzoq bo'lsin." Qanday tirik odamni o'ligini tasavvur qiladi? Miyasi нормально ishlaydigan odam. Ko'rganmisizlar mana videolarda haligi oshnalar o'tirib olib katta bir mavzularni muhokama qilib o'tiradi-yu. Menga meni oshnam bergan eng zo'r savol, bilasizlarmi? Kechqurun 3 da kelib olib, "Mana, mana, mana necha raqam mana? Topchi, topchi."